Davom etamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Xorazm viloyatining Xonqa tumanidagi yaroqsiz yo'l haqidagi video tasvirlar ko'pchilikning e'tiborini tortdi. Ayniqsa, yog'in sochinli kunlar oldinda ekanini inobatga olsak, ham avtomobillar, ham piyodalar uchun muammo yanada jiddiy tus olishi aniq. Ushbu qatnov yo'lida yaqin orada ta'mirlash ishlari rejalashtirilganmi? Mutasaddilar bu haqda nima deydi? Muxbirimiz vaziyatni o'rganib qaytdi. Yozdan changib yotadi. Kishidan botmoq, havo. Endi yo'l asfalt bo'lsa, yo'lda suv durmasa, cho'lmak olmasa, hammamiz uchun yaxshi. Bu avat qishloqda suvini tushgan edi bu yo'lni ta'mirlash. Bir gredelni o'tirib oldilardan boshqa keyin hech etmadilar beyda. Qayta avvalgidan ham bahtar ahvola tushdi. Davlat ahamiyatiga ega 4 R170 va 4 R156 avtomobil yo'lini bog'lovchi Fayz ko'chasidagi ichki xo'jalik yo'llarining uzunligi 1.7 kilometrni tashkil etadi. Ko'rib turganingizdek, yo'l yaroqsiz holatga kelib qolgan. Oqibatda avtomobillar qatnovida ma'lum bir qoida yo'q. Qarama-qarshi yo'ldan yurishga majbur bo'layotgan haydovchilarni suhbatga tortamiz. Bu yo'llar 2009-yilda dim yaxshilardi, yo'llar tep-tekis edi. Keyin bu katta mashinalardanmi, qatnov ko'plikidanmi shu holatga kelib qoldi. Qaysidir bir manzilga boradigan bo'lsak, o'sha manzilga yetguncha yo'l agar ravon va tekis bo'lsa, juda ham tez fursatlarda osongina yetib olishimiz mumkin. Mana shu Yoshkuch mahallasi Xonqa tumanida joylashgan. Bu yerlik aholini qiynayotgan yo'l muammosi. Xo'sh, bu borada mutasaddilar qanday javob beradi? Bir paytlar yaxshi bo'lgan yo'l mana shunday ahvolga kelib qoldi. Suhbatdoshimiz tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi bosh muhandisi Vohidjon Xudoybergenov bo'ladilar. Mana qarang, yo'llarni ko'rib turibmiz, juda ham achinarli ahvolda. Xo'sh, mutasaddi sifatida siz bunga nima deya olasiz? Qachon bu yo'llar ravon va tekis bo'ladi? Haqiqatan ham bu yo'llar hozir achinarli ahvolda. Buni hech qanday yashashni hojat yo'q. Endi sizga qisqacha tushuntiradigan bo'lsam, bu qishloq Yoshkuch mahallasi 2019-yilda obod qishloq dasturiga kiritilgan. Obshu tuman bo'yicha 48 km rejalashtirilgan. 2019-yil mobaynida 32 km moliyalashtirildi. 32 km ta'minlab berildi. Bu yo'l moliyalashtirilmaganligi sababli ta'minlash ishlari kechikmoqda. Viloyat hokimligiga yozma xatlar bilan chiqqanmiz. Shu bularni inobatga olgan holda bu yo'l qaytadan investitsiya dasturiga kirildi. Hozirgi kunda bu yo'lni proyektchilar tomonidan proyekt tenderi bo'lib o'tmoqda. Proyekt tender bo'lib o'tgandan keyin quruvchi tashkilotlar tomonidan tender bo'lib o'tadi. Tenderda shu quruvchi tashkilotlar shu yo'lni taklif beriladi. Qaror chiqargandan keyin quruvchi tashkilot shartnoma qilib ish boshlaydi. Joriy yilda Xonqa tumanida 28 km ichki yo'llar ta'mirlangan. Rejada esa 100 km yo'llarning ta'mirlanishi nazarda tutilgan. Yil oxirlab borar ekan, bu boradagi ishlarni paysalga solib bo'lmasligini mutasaddilar yaxshi anglasa kerak. Ularning aytishicha, uzog'i bilan bir oy ichida mazkur ko'chadagi yo'llar ham ta'mirdan chiqariladi. Natijasini esa albatta vaqt ko'rsatadi.